Xizmatini qisqondagan maqsadda o'sha qimmatroq kraskalarimiz bor, xizmat qiladi-ku. Shu kraskalardan ishlatamiz. Bo'laveradi. Salgan ranglari bor bu fasonda. Mina akajonlar 700 ming so'mgacha o'sha kraskasi ichida, usta aqi ichida yetkazib, o'rnatib berish ham yo'q ichida akalar. 12 viloyatga bemalol murojaat qilasizlar. Ana ham bemalol ko'rishlar mumkin. Boshqacha fason umuman hech qanaqa mana akar bosma gul hammasi. Shpakrovkada chiqargan, tuda suda deb boshqa fikrga bormanglar. Mana kelsanglar o'zlar jonli ko'rib ham haqiqatan rost gapirgan ekan deysizlar. Murojaat qilinglar, aytgan rangilardan qilib beradi. Hop, vatandoshlar, davom etamiz. Darvozalarda akajonlarim, mana sizlarga xohlayin bunisini tanlang. Xohlayin bunisini tanlang o'rtoq. Ya'ni ikkita bor orqani turibdi, uni ham obezatelno ko'rsataman. Hozir endi ko'pchilikda joyi katta darvozaxonasi kattalar ham bordi. Masalan, buni oddelni qilib turib, yoniga kalitkasini ham oddelni qo'shimcha qilib beringlar. Buni oddelni ochiladigan qilib beringlar desa, unisiga ham gaplashib olamiz, aka. Kim barcha-barchaga hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining obunachilari, do'stlar, mana sovuq tushib qoldi. Uje issiq kiyinoramiz sizlarga, akalar Namangandan qo'li gul ustalarimizdan mana do'stlar, pashti 1 yildan beri hamkorlik qilamiz. Shu paytgacha xudo xolasa hech kimni parod qila, unaqa gap-so'z bo'lmagan. Kelaverasizlar sizlarga Muhdin akamizdan hamda Anas akamizdan. Liboya kelsanglar, mana shu ismini aytsanglar, javob tanidi akalar. Sizlarga ushbu akalarning ishini yana bir marta taklif qilaman o'rtoqlar. Yana bu safar keldik akalar, shtoba sizlar uchun moshni, chotki sifatlarini moshni qilib beradigan, kraskalari, dastavkalari ichida qilib beradigan Namangani nomer 1 darvozalarini sizlarga ko'rsataman aka. Ko'p gapirmaymanda videoga o'tamiz akalar, Muhdin akani chaqiraman. Oxirgacha ko'ringlar o'rtoqlar, hamda bitta-bitta like bosib qo'yinglar. Sababi zo'r video bo'ladi. Ko'pchilikka as qotadigan video, boshqalarga ham tarqatib yuboringlar do'stlar. Kelaverasizlar. Muhdin aka, aka assalomu alaykum. Charchamayapsizmi, kuzingizsiz? Rahmat aka. Bu yoq mana Muhdin aka, hozir mikrofonni beramiz aka. Bemol yaxshilab joylashib olasizlar aka. Xo'p, aka, o'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, Xudoga shukr. Yaxshi keldingiz. Salomatlik yaxshi. Ha, endi sekin savollar bilan o'zingiz sekin qimirlab turibsiz. Tinchmisizlar? Endi o'zimiz obunachilarga mana shu brandlarga konkretniklarimizni ko'rsating, endi darvozalar, mashinalarni. Bo'ldi, bo'ldi. Xudo xolasa, mana mana shu yangilik fasonlarimizdan boshlasa. Mana do'stlar, bir chekkadan ko'rsatib olsangiz, bir xotirjam materiallar bilan tanishtirib o'tayapmiz. Bexijolat akajonlarim, ko'raverasizlar. Sizlarga, xo'p, aka tanishtiring uni. Listi qalinligi, profil. Xudo xolasa mana listlarning qalinligi 1.3, 1.2, xudo xolasa dagorga qarab qilib beryapmiz. Qalin list, o'sha zakazning listlarimizdan. Kraskasiga to'xtalib o'taylik. Birinchi o'rinda kraskasi o'sha yaqinroqdan ko'rsatsangiz ham, Yaroslavskiy, o'sha sizga aytgan o'sha klientlarimizga ham o'zi aytib o'tyapmiz. Rossiyskiy kraskalarimiz, ya'ni garantiyali. Xudo xolasa xizmati juda a'lo darajada. Listlarni qalinligi hozir vitrinada turgani 1.2. Zakazga qarab 1.3, 1.2. Xudo xolasa tayyorlab beraveramiz. Ikkita yonda shunaqa tombalari, tevalarda shunaqa toj listlari bo'ladi. Ko'ryapsizlar. Kraskalarga javob. Kraskalarga xudo xolasa. Sovuqqa, issiqqa konkret xizmat qilaveradi. Interrossiyskiy narsaga bilasizmi, biz garantiya bermasak ham klientlarimiz ishonishadi. Sababi shu rossiyskiy mahsulot. Tumbada, profilda, karobkada, listda ham umuman uloq solinmaydi. Faqat shpekulovka ishlaydigan joy, faqat chok o'zida bo'ladi xolos. Chokdan boshqa joyga umuman shpekulovka ishlamaydi. Ish jarayonlarini ham tashlab turibmiz, klientlar ko'zlar bilan ko'rib turishibdi. Materiallar yangi, shu sifatli materiallarni ishlatamiz. Mana akajonlar, ko'rishlaringizga ish jarayonini ham Telegramda Liboy davlatga boshidan qat'iy nazar tashlab beramiz, muammosi yo'q akajonlar. Gap yo'q, narxi qancha aka buni? Metr kvadratini 650 ming so'mdan 700 ming so'mgacha qilib beryapmiz. O'sha eng zakazni rossiyskiy kraska, rossiyskiy shvellar qilib tayyorlab beryapmiz. Razmerlarining farqi yo'q. Razmerlar, xohlagan razmerga, razmer 5 kvadrat bo'lsa ham shu narx bo'ladi, 15 kvadrat bo'lsa ham xuddi shunaqa metr kvadrat bo'ladi. Mana gap yo'q, ko'rishlar mumkin. Bexijolat modda qilaverasiz. Ranglar yana qanaqasi bor buni? Ranglarda 5 xil, 6 xil ranglarimiz bor. Endi mana joyimizga vitrinaga sig'magani uchun olib chiqmaganmiz. Rasm, video qilib tashlab ham, misol so'raganlar uchun tashlab ham beraveramiz. Yaxshi, cho'q akajonlarim, rasmlarni tashlab beraveramiz, muammosi bo'lmaydi. Gap yo'q aka. Xo'p, bunisini endaki? Mana mana shuni ko'rsatib o'taylik. Bu ham yangilik fasonlarimiz. Mana akajonlarim, seriyozni katta bratlarga
Seriyoz ne rangdayı bana bunu hangi dostlar darvaza. Orşa başkene yapmaz. Uzgarışa skromni fasonda. İyi bu tepedeki kısımlarına hem abdeni etibar verip yasalak yani bana. O tepe kısımlarını yapayım. Abdeni lista lazer kesip ornatılık ha. Yani manga tepesi pancarı, hova, misal skivazını öbüp duruş gereği. Dedik o klientlerimiz için. Şu bir de variant bu ya. Bir de variant bu ya. Eşitler dostlar, tepanı poni, lazer, aparatı uzı, çok yıkılı başı güllerini çıkarken hiç kanaka hale değil. Buna dedi, bagarken margarlar işlatı yürümeyi. Yani hayran bölü yürümeyi ortaya. Ama yoku, bu şey piç atı uzı kılın gel. Ve bana oğlu tamamen turunuşlarken bir dolu verip uğraştı. Neyse. Ben şimdi bir kotor düşündürüm otay. Fakat ortasını uzu peçat holos. Tagi kısmı, tepe kısmıları ponlu şu ruşunu liste boga. Yani bu ponlu peçat darvoza hesaplanmadı. Gibrit fason bu. Yani peçat kısmı yan var orta koza. Kogan cahit ha mesela şu liste o. Lisli darvoza ruşunu rabotu değil adı. Yolları, tagları şiveldir. Vibrali kis solunga. İyi içi geçletilgen kovurga profilleri yan anca bakuvat. Zakas noy, list kalın, kras geleden, bu da xolas, hizmet kıladık on kras geleden. Ne yapıyor? Bu narx kanca ki? Şimdi narxırge geledik on bu ise, metre kvadratını 700 milyondan 750 milyon geçe tayarla bir yalnız. Şu rüçke zamoğları geçe, hem materyalları bu da xolas, hizmet kıladık on. 700 milyondan 750 milyon geçe ortalar metre kvadratını tayarla, çotke kılıp, kıbir yapacağız. Ve hırmatlı dostlar. 18. Görüşler mümkün. Kalıtlar, kalıtlar diye çok ait olduklarındaki Turetski kalıtı ortada sertifikatlar geçe bor, 5 yıl geçe garantiye. Bunun rengi niye boşkaçası bor? Ha, harika. Misal, rengi karab, darvozun rengi karab, zamonu rengi niye patisivet kılıp moslaştırı veriyor aramız. Doğru olaydı. Bu zapas kalıtken metibar verip koyuyorlar. Boşka darvozaların hiç düştü buluşmuş gün. Lekin bunda Rosmon'a kadar 5 yılının zapasının kalıtı bor. Korkmasından yok atıp olasılar kaltını. Rangları için rangları. Lakin... Rangları diyeyim şu kilişken hol attı. Sol kilint istekge karab. Hohlaga rangı tayarla bir yerimiz darvozalar. Hmm. Şu imini bu fasonga moskeledik. O üç kul torkul sivetlerimiz var. Video doğumu da yapamazsam biz uzunumuzga misal Telegram'da o WhatsApp'ta misal uzunumuzga yazışladık onu olsa rangları diyeyim taşla bir yerimiz. Doğru. Çekilerini diyeyim hohlası profilde hohlası Şu zakaske karar, şu aytotka otkenimizde maşı 700 milyonlu versiyesi buladık on bu olsa, profilli, yani ozmoz materyallardan sol kıskattırladık on bu olsa, bu arz olup kete verir. Barbar zakas kıldıraman degen odam, kalları okulları yaptı, şunu üçü bunu yansal orzor okulup 700 milyonla tayarla veriyemiz. Doğru, doğru. Gap yok dostlar, okulların rengi var, okulların fasondayız. Kraskırlar giyen çoğuk, bana görüşler mümkün, narklarını aittim. Benim oğlum Murojaat kılıçlar mümkün hake canlanır. Ve kengisini yapsalık okuyorlar. Bunu soracak ya başka da ya. Başka da var zamanı. Görüyorlar videonu hake canlanır. O, bunu ise ne hake? Diyorum şimdi bizge sal bezalıyor oğlum. Sal fasadımızge sal mosro keledi dedik on klientlerimiz için. Sal abdenli bir mokri asfal rangı şuna ki bezalı fasonla çıkarken biz. Şu yakın rodan korsatsanızdan şu bezalıyor yan. Uzge yarışı çıroğlu yangili fasollarımızda. Ha, hake canlanır. Listler yani o işte ayda otkenim daha kalın lista, profiller geçe işte kalın profil. Kalın profil ortalar. Yani bir söz bile aytkende, buriyam o işte en yakışı versiyelere boladı, orta versiyelere boladı. Şimdi bu vitrinaya koyduğumuz için, bunaki en zor versiyesini koyu oturmayalımız. Kurunuş ciheti de, şunaki kurunuşta boladı dege maksatta, op çıkıp koyduğumuz. Olur. Gördüler. Bunu narıktan çakın. Metre kvadratını 570 milyondan 650 milyon geçe tayarla veriyemiz. Metre kvadrat 570 milyondan dostlar 650 milyon geçe tayarla veriyemiz. Bana kakraş varsın o çocuğası profil nasıl oldu var ya. Yakın şivellerden böyle bana. Bu arada duruşlar yok. Az merak ne düşünün? 8'li şiveller hazır şu. Zak asası olsa 10'li şiveller gelip ugur veriyemiz. Şu kilişken hol attı. Kulunu kütlerse. Peki. Beşli coğlatı kabiri oramız değil mi orta? Rangi hem bu. Orası hohlası, bardovi, hohlası, şikalan sivet, karışnevi sivet, mokri asfal, matvi, her kıl sivetlerimiz bu. Her kıl sivet kabir oranız. Belki cevap telefon kulu orası da. Bir an bu gülleri bosma ki. Ha bosma. Şurada nereye yönetemez. Bosma 2022 yıldı bosma. Şu peçetlerden biri. Ne yapıyor? Rüçkeler ne yapıyor? Rüçkeler ne yapıyor?
Xohlasanglar buni o'rniga Turetski ruchkani ham qo'yib beraveradi. Bu ruchkadan muhim emas. Kalitkalarni xohlasa u chekkaga, xohlasa bu chekkaga. Ha, o'sha zakaz asosida klient istagiga qarab, xohlasa o'ng tomon, xohlasa chap tomonga o'rnatib beraveramiz. Bo'laveradi, gap yo'q. Vatandoshlar, murojaat qilaverasizlar. Xo'p, keyingisi bunisimidan keyin? Keyingisini shuni ko'rsatib o'tib ketaylik. Mana do'stlar, keyingisi sizlar so'ragandek, zakaz qilgandek qadoy mahsulotlardan biri, ya'ni o'sha temir darvozani yirtadigan bo'ladi. Ko'rishlar mumkin. O, Muhtin aka, o'z ma'lumot beringda. Endi bu sizga Mahmudjon aytadigan bo'lsam, hozirgi kunda eng o'sha bagati darvozalarimizda, o'sha yaqinroqdan ko'rsatsangiz ham juda ko'p element ishlatganmiz, ya'ni katta Xitoy tumbadan, Xitoy listovoy pechatlardan, ruchnoy robota gullari ham, i tagidagi listlari ham, i Xitoy list asosiy. Gapdim. Ko'rinish jihatdan, misol, boshqacharoq ranglarda ham bor. Hozir endi baribir bu joyga olib tushmaganmiz. O'sha Telegram, WhatsApplardan va boshqa ranglarni ham tashlab beraveraman. Xudo xolasi hozir juda bir fasadlarga, misol, kottej uy bo'ladimi yo high-tech uy bo'ladimi, juda yaxshi tushadigan fasadlarimizdan bu. Ha. Boshdan oyoq ko'rsatib qo'ysangiz. Mana do'stlar. Ko'rsataman. Xohlasa bu o'sha shveller nomini o'rnatib olar, profilni bu shveller qo'yish mumkin, shveller nomiga profil o'rnatib berishingiz mumkin. Ko'rishlar mumkin, mana oq tomonlarini ham bir qator sizlarga ko'rsatib qo'yaman. Ekran ochilgan. Razmeri necha shu turishi? Razmeri balandligi 3.5 metr, eniga 4 metr. Xuddi shunaqa razmer manga keladigan klientlarimiz uchun xuddi shu darvozani o'zini ham olib o'rnatib beraveramiz. Ha, do'stlar, hozir sezon, to'y sezonlar, remont qilayotganlar juda ko'p. Xuddi shu razmer meni darvozam ekan. Shuni sarochna borib o'rnatib bersin desa, dastavkasi ichida o'rtalar narxini tars kelishib olib borib beramiz. Dastavkasini ham aytib o'taylik, hech aytmaymiz video davomida. O'zbekiston bo'ylab dastavkasi ichida bepul. O'zbekiston istalgan joyiga, istalgan viloyat yo qishloq bo'lsin, yo rayon bo'lsin, olib o'rnatib beraveramiz. Dastavkalar hammasi ichida. Akajonlar eshitdinglar, O'zbekiston bo'yicha LB viloyatga dastavkasi ichida o'rnatib berishlar hammasi ichida hisoblanadi, degan so'z yo'q. Yozgacha qo'shni davlatlarga ham berasizlar, Qirg'izistonga, Tojikistonga, o'sha neutralkagacha olib chiqib, nimaga beryapmiz? Agar ilojini topa olsak, joylarga ham olib o'rnatib beraveramiz. Bo'lavoradi. Aka, buni kraskalari qanaqa bo'ladi? Kraskalari Xudo xolasi xizmatini qiladi. Devo kraska. Devo kraska. Kraskasi. Polshani kraskasi bor, rossiyskiy kraskalarimiz bor. O'sha kelishgan holatda biz tavsiya qilamiz. Bir to'xtamga keladigan bo'lsa, shu klient xohishi istagi bilan o'sha rangga kelishib, bo'yab beraveramiz. Hozir endi ko'pchilikda joyikada darvozaxonasi kattalari ham bor-da. Masalan, buni addenlik turib, yoniga kalitkasini ham addenlik qo'shimcha qilib beringlar. Buni addenlik ochiladigan qilib beringlar desa, bo'laveradi. Bunisiga ham gaplashaveramiz, aka. Bunisiga ham gaplashaveramiz. Bo'laveradi. Do'stlar, bizning vazifamiz, bizning maqsadimiz klientlarni ko'nglini olish, rozi qilish. Shuning uchun sizlar aytgan fason, aytgan rang o'rtalar, xohlasangiz mana shu eshiklarni mana joyga, bu tomonga qo'yib bering degan bo'lsangiz, u yoqqa ham gaplashaveramiz demoqda. Aloqa chiqarasiz, ekrandagi mo'minlar bor. Hozir aka, biz nima qilamiz? Sexga boramizmi? Endi mana darvozamizni ko'rsatib o'tmasak bo'lmaydi. Bunisi nima? Sababi hozirgi kunda o'sha eng darvozalarning oldisi, eng yaxshisi, eng so'nggi model desam ham bo'laveradi, o'sha high-tech fason. High-tech fason deganingiz yani. Eng trenddagi darvoza ekan. Eng trenddagi darvozalarimizdan shu bo'lyapti hozircha. Eng qadavoy, eng trenddagi darvozalar akalar shu bo'lmoqda. Ko'rishlar mumkin, moshni. Xo'p, aka. Materialini ham yaqindan tushuntirib o'tsam. 80% yo 85% ham rossiyskiy desam bo'laveradi. Sababi listlar 2 qavat rossiyskiy, 18 list. Rossiyskiy 12 shveldir, korobkalari ham. Mana akajonlarni ko'rishlar mumkin. Shvellerda ham bir narsasiga akalar e'tibor berib qo'yinglar. Hech qanaqa algina uloq joyi yo'q ekan mana. O'z ko'zingizlar bilan ko'ringlar akalar, mana. Ko'rishlaringizni hammasi moshni. Xudo xolasi o'sha zakaz qiladigan bo'lsa, umuman uloq ishlatmaymiz. Aslan shvellar akalar, aka. Polni korobka, korobka qismi, ya'ni korobka qismi deganda ikkita yoni tagi, eng tepasi rossiyskiy shveller. Ya'ni O'zbekistonni yo'lmasam Xitoyni shveller ishlamaydi. Listlarga keladigan bo'lsa ham, listlar ham pomni o'sha rossiyskiy 18 list hisoblanadi. Listlar ham o'rtoqlar, pomni rossiyskiy 18 list
gap yo'q. Shu menga ham bunday qismlarini voy ko'ryapsizlar aka. Xolasa o'sh tomonni ham polni spaxni yopib qilib beringsa, uni ham gaplashaveramiz. Bu ham gaplashaveramiz, o'sha zakasga qarab. Bo'laveradi. Narx qancha bu yerdagi? Metr kvadratga keladigan bo'lsa, bir qavatligini 1 million 100 ming so'mdan, ikki qavatligini 1 million 300 ming so'mgacha tayyorlab beryapmiz. Kelishgan holatda. Mana yaqinroqdan ko'rsatsangiz ham hamma elementlari quyma. Ya'ni kofka gul deymiz. Bunga ham uloq tushirmaganmiz-da, ko'ryapsizmi? Hamma yog'i o'zi listi o'zidan egib, bukib, ishlov qilib chiqarilgan. Polni ichidagi materiallari ham bezuloq qalin material. Gap yo'q. Hozir bu bir qavatli, ikki qavatli. Ikki qavatligi hozir. Hozir ikki qavatligi. Xuddi shu turishi ikki qavatli darvoza. Metr kvadrati 1 million 300 ming so'mdan. Razmerini ham aytib o'tay, balandligi 3,5 metr, eniga 3,70 razmer. Aha. Pirxodi o'rta o'tdida o'ng tomonda joylashgan. Xuddi shu razmer menga tushadi degan klientlarimiz uchun ham kelishgan holatda rozi qilib, xudo xolos olib o'rnatib beraveramiz. İstalgan joyga, dastavkasi bilan. Hozir shu turishi necha pul mashina? Shu turishi. Uyga bor o'rnataman. 18 million ozmos o'tib beryapmiz. 18 million ozmos agar o'tib beryapmiz. Murojaat qilishlar mumkin. Ranglari choko desa choko. Mativi desa mativi, choko desa choko. Mokri asfaltlari ham bor, har xil svetlarimiz bor. Har xil svetlari ham bor o'rtoqlar. Xuddi shuni boshqacha fasonlarini so'raganlar, unaqasini ham kelishtirib beraveramiz. Aloqaga chiqasizlar aka, Telegramdan ham yozsalar bo'laveradi. Olasizlar telefon qo'yinglar. Nomerlar ekranning chetida turibdi. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin aka jonlar. Mana sizlarga high-tech fasod, eng trenddagi, eng zamonaviy darvozalarda akajonlar mana sizlarga xohlagan bunisini tanlang. Xohlagan bunisini tanlayman. Ya'ni ikkita bor orqam turibdi. Uni ham abizatini ko'rsataman. Bemalol kelaverasizlar. Xo'p, Muhdin aka, bu ham o'sha boshqacha qasam ekan-a aka. Bu ham menga o'sha serozni, skromni darvoza kerak degan klientlarimiz uchun mana addenni bitta forma, ya'ni stil. Boshqasiga o'xshamaydigan ekan aka bu. Salatni endi rangi ham xuddi misol fasoniga qarab rang tanlaymiz-da. Misol qo'ygandingiz rangi. Klientlarimiz ham aytishi mumkin, menga mana fason yoqyapti-yu, lekin rang tanlashda qiynalyapman deysa, o'zimiz ham tavsiya beraveramiz. Ammo lekin shaxsan menga yoqdi o'rtoqlar, qaranglar bu yonboshlarda Versace gullar va bu o'sha figuralardan chiqarganligi o'yindan boshqacha. Mana qarang. Listlari qanday aka? Listlarning qalinligi 1:2, profillar o'sha 6li, 6ga to'r. Bu hozir profil versiya, 8ga 6 profil. Zakas asosida shvelderli ham qilib tayyorlab beraveramiz. Hozir tagi qismi shvelder o'zi. Do'stlar, taglari shvelder. Xolasa kerak ikkita tomoni ham shvelder qilib berishimiz mumkin. Bemalol murojaat qilasizlar. Narx qancha bunaki? Metr kvadrati shu 570 ming so'mdan 650 ming so'mgacha tayyorlab beryapmiz. Metr kvadrati 570 mingdan 650 ming so'mgacha o'rtoqlar. Kraskalari ichida. Kraskalari, dastavkalari, hamma narsasi ichida bo'ladi. O'rnatib berishlari hamma yo'q ichida akajonlarim murojaat qilasizlar. Xo'p, yonidagini tezroq ko'rsating bratishka deb orzulib ketayotgan degan mana do'stlar. Yonidagi yam yashil akajonlarim, ko'ringlar. Buni ham o'sha sharqonaviy uslubda umuman mana tarixiy darvozalarga ham o'xshab ketarkan bir tomondan. Xo'p, Muhdin aka, buni ayting endi aka. Endi buni yam yashil ham deb bo'lmaydi. Baloti besivi. Fasoniga keladigan bo'lsa, bu kitayskiy lis. Bu ya'ni yaqindan ko'rsatib qo'ysangiz ham, lislari tagi qismi ham, o'rta qismi ham, tepa qismlari ham polni kitayskiy lis. Ya'ni o'zimizni Namangan yo Toshkent yo O'zbekistonni list emas. Biz shu Zavodskoy Xitoydan keladigan list. Addenni o'sha Xitoydan olib kelamiz shuni. Mana aka. Hozir prямой Xitoydan dastavka qilishadi. Dastavka qilib yuborishadi. O'sha Xitoy, dillerlar tarqatadi. Bu xullas O'zbekistonning listi emas. Gap yo'q. Xullas do'stlar, Xitoydan, prямой Kitoydan kelgan list akajonlarim. Ko'raverasiz. Xizmati mushning ish qilib aka. Xudo xohlasa, listaning qalinligi ham, xizmati ham joyida. Bo'laveradi. Buni qancha deyapsiz endi aka? Bularni metr kvadratini 650 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. Ranglari bor. İstalgan ranglari bor. İstalgan va bu ranglarni tanlaysizlar, katalogiga qarab o'rtoqlar, bemalol ko'rishlar mumkin. Mana bu pechalarni ham bemalol ko'rishlar mumkin. Boshqacha fasonni mana hech qanaqa mamlakat bosma bo'lmagan narsa. Shpatrovkada chiqargan, tuda suda deb boshqa tinga bormaydilar mana. Kelsanglar o'zlar jonli ko'raman, haqiqatan rost gapirgan ekan deysizlar. Murojaat qilinglar, aytgan ranglardan qilib beradi akalarimiz va bizning navbatdagi darvoza mana do'stlar.
Bunisi ham o'zi boshqacha. Navbatdagi darvozamizning fasoni bu ham high-tech hisoblanadi. Ну, ручной emas, bu pechatli darvoza. O'sha faqat o'rtalari, tepalari, eng pastdagi qismlari polni o'sha shtampovka listdan chiqadi. Shtampovka listdan chiqadi do'stlar. Fasonimiz high-tech fason. Listlari o'sha necha bo'ladi buniki? Listlarning qalinligi 0.9 dan 1.3 gacha bor. Baribir zakaz qilitgan odam o'sha qalinini qildiryapti hozir. Ha, to'g'ri. Şu metr kvadratini ham aytib o'tganimda 570 ming so'mdan 650 ming so'mgacha bor. Ikkita yona tagi shvelder listlari qalin, zamonlar o'sha turetskiy. Zakaz asosida bo'ladigan bo'lsa 650 ming so'mgacha tayyorlab beryapmiz. Kraskasi o'rnatib berish hamma narsasi ichida. Dastavkalari. 100 ga yetib borib o'rnatib berish hammasi uchun akajonlarim, telefon qilaverasiz sizlar. Ranglari bor? Ranglari bor. Bu qanaqa ranglar endi yarashadi aka bunga? Endi bunga ko'proq matviy choko svet, matviy mokri asfalt svet. Har xil 2 xil, 3 xil ranglarimiz bor. Ha. Fason skromniy bo'lgani uchun rangi ham o'shanga yarasha salatniroq beraverish kerak. Bo'ldi. Ho, bunisi aka? Bu ham o'sha aytib o'tganimizda shu yangilik Xitoy kitayskiy list. Yaqinroqdan ko'rsatsangiz ham o'sha fonni Zavodsko, ya'ni mana bu elementlarni biz O'zbekistonda yo Namangan yo Toshkentda bosib chiqarib imkonsiz. Hali bizga bu stanovlarni qolib kelmagan. Ha. Faqat o'sha zavod Xitoydan bizga dastavka bo'lib keladi. Aha. Buni ham o'sha aytib o'tganimizda xohlagan rangga tayyorlab beraveramiz. Ko'proq shu rang trendda bo'lgani uchun, ya'ni ana elementlarga mos keladi. Shu rang odatda ishi trendda bo'lib turgan ranglardan. Gap yo'q. Do'stlar ko'rishlar mumkin emas. Uzoqdan bir ko'rsatib qo'yay sizlarga. Xolasizlar, joy kattaroq bo'lsa, kalitkasini ham buni ham oddiyini qilib beraverasizlar. Ha, o'sha misol klientni istagiga qarab o'ng tomonda yo chap tomonda istalgan joyga kalitkasini, переходini o'rnatib beraveramiz. Gap yo'q. Buni narxi qancha? Buni metr kvadratini 650 ming so'mdan 700 ming so'mgacha tayyorlab beryapmiz. 650 mingdan akajonlar 700 ming so'mgacha o'sha kraskasi ichida ustaraqda ichida yetkazib o'rnatib berish ham yo'q ichida keladi. Uni kelayotga bemalol murojaat qilasizlar ekrandagi nomerlarga. Aloqaga chiqdilar akalar. Xo'p. Bu yerda kelsanglar ertaga ikkinchi ham yuraverasizlar. Akamizni ko'chkalarda ko'rganchi bo'sh mevalar navbatdagi. Ooo, bugün bu yan başka dünya yok ya. Şimdi bu yan 2022 en yangili fasollarımızdan. Aha. Sol bir kotor ponlu opşi korset votsanız, bir kotor elementlerini bir şuntur votama. Rangya moşi darlasları ama. Rangları o şey ayeti oturganda mokri asfallı bu kukuntur toğla gene. Şuna dostlar görüşler mümkün. Rang, telefonga moş unçalik görmeyken, lakin mezarlı garanti vermem. Rangi ham moshli o'zinikini qilib qo'yib qolgan gap yo'q. Mana akajonlar, u tashqi ko'rinishi ham boshlari juda o'sha dahshatli ekanlar, ko'ringlarda. Xo'p, buning puli qanaqa ekan? Metr kvadratini 700 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. Sababini aytadigan bo'lsam, mana ikkita yonidagi Xitoy tombasi, ya'ni juda bir kachisvenniy tombalardan. Gap yo'q, akajonlar, ko'ryapsizmi? Rim imperiyasining tombalaridan ekanda bu yoqqa kelib ko'raverasizlar. Xuddi shunaqa. Ikkita yonni tagi hozir bu vitrinada bo'lgani uchun shveller qilmaganmiz, shveller tayyorlamaganmiz. Zakaz qilib, ikkita yonni tagi karobka qismi shveller, listlari qalin Xitoy tombalari bilan, girdilari bilan, ya'ni hozir voha tomonga ham ko'p qilib beryapmiz buni. O'sha girdi deyiladi, vohani shevesi endi. Girdi qismlari bilan hammasi o'sha kvadrat metri 700 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. Zamonlargacha o'sha turetskiy 5 tali kalitli. 5 ta zapasnoy kalit va turetskiy sertifikatga ega o'rtoqlar 5 yil garantiyasi bilan sizlarga zamok okalar. Bu ham ko'p gapirganmiz. Kraskalar ham o'sha aytib o'tganimizdagi demo kraskani o'sha matviy mokri asfalt svetda. Ya'ni mana o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rib turibsiz, rangiga ham baho beraverasiz. Issiqqa, sovuqqa aka Xudo xohlasa O'zbekiston sharoitiga xizmat qiladi. Keyin ko'pchilik akalarimiz savol bilan murojaat qilyapti, mashhur tutgan darvozalarda kraskasi moshni bo'lsa, aslida 2 marta yuvsagan bo'laveramiz, suv quvsak hech narsa qilmaydimi deyapti aka. Endi arzon kraskalar bor, lekin biz unaqa arzonlardan ishlatmaymiz. Ozgina qimmat bo'lsa, lekin Xudo xohlasa xizmatini qilsin degan maqsadda o'sha qimmatroq kraskalarimiz bor, xizmat qiladi-ku. Shu kraskalardan ishlatamiz. Istalgan ranglari bor bu fasonni ham.
Endi hozir trendda turgan, rang trendda turgan fasonlarimizdan xuddi shu bo'lib turibdi. Atajonlar, murojaat qilinadi-da. Xolaslar, to'rtta tomoni yerib, beradi karokasini, xolaslar aka, to'rtta tomoni. Murojaat qilib olib ketaverasiz. Aka, keyin yana bitta narsa. Masalan, hozir danni moment shunga to'lov qilib turib, boshlanish to'lovi qancha qilish kerak? Boshlanish to'lovi endi biz imkoniyat darajasida deymiz, lekin qancha zakolatda misol 3dan 1ini misol qancha ko'p berishsa, o'shancha bizga yengillik bo'ladi. Bu narsa bir zakolat nomi bilan ishonch. Bu hunarmandni misol klient bilan bog'lab turuvchi bir vosita hisoblanadi. Avvalambor imkoniyatga qarab bir mashincha deb zakolatni talab qiladigan misol ustaradan emasmiz. Yo'q, imkoniyatga qarab, imkoniyatga qarab maslahat beramiz. Darvozalar bitish muddati chi? Darvozalar bitish muddati endi ozgina kechiktiryapmiz. Sababi sal ob-havo ham hozir sovuq tushib qoldi. 15 kun olayotgan zakazlarimiz endi 20 kunga olishga majbur bo'lyapmiz. Yog'in sochim o'rtoqlar bu yog'i. Xolasi 1 kun, yarim kun endi baribir zaddeshka bo'lib turadi. Hammani ham ishida, bizni ham ishimizda xuddi shunaqa bo'lib turishi mumkin. Akajonlar, ekrandagi nomerlarga murojaat qilasiz, xuddi akam sizlarga beminnat xizmatini taklif etadi. Yes, uchun aloqaga chiqamiz akalar. Hozir uzoqlashmaymiz, sexga boramizmi, bormaymizmi? Sexga o'tib bir qator bo'lisga jarayonlarni bir qator. Sexga o'tib ko'rsatib o'tib ketamiz. O'rtalar jonli sizlarga asar ekan darvozalar ko'rsataman. Biratola ko'rib olasiz. Qanday ketyapti ish protsesslari akalar. Xo'p, nima gap Muhiddin aka? Yangilik fasonimizni ham bir ulug'ib ketmasak bo'lmaydi. Akajonlar, mana sizlarga. Hozir uje egasiga ko'rsa ketilayotgan joydan to'xtatdilar, bitta syomka qilib qo'yamiz deydi. Sizlarga elindik akajonlar. Xo'p, gapiring aka buni. Mana ikkita yonida kombasi bor, o'sha ketaysizki. Aha. Rangi ham o'sha balov tilisiyatdan. Ko'rish mumkin, aha. Bezali darvozamiz, yaqinroqdan ham materialni bir qator tushuntirib o'tsam. Tashavormanglar, ey! Listlarning qalinligi o'sha 1-3, 1-2 deyiladi. Aha. Bolasi qalin listda. Aha. Mana yonlari, tagin qismlari o'sha bezloq shvellardan qilingan. Mana aka. Bezloq shvellar. Rangini ko'ryapsizmi aka? Bleskini aka? Blesk ko'ryapsizmi aka? Mana. Bemalol o'zingizni ko'rishingiz mumkin aksiz aka. Ko'rishlar mumkin. Ham yo'g'iga javob deyapti. Kraskasi qanaqa kraska bu? Devo kraska, lakronli bu. Shunga qarab turadigan lakli. Lakli. Qomni shu latolargacha o'rnatganmiz, ya'ni rezinkalarni qo'yib qomni ochayotganda taqir qurib o'z makinasi. Aka, quyoshga qovjirab netib unaqa gapsiz bo'lmaydimi bunda? Xolasi unaqa bo'lmaydi. Sababi o'sha kraskalarning xizmati ham Xudo xolasi o'z garantiyali bo'lyapti. Garantiyali xizmati ham akar bo'lyapti. Narxini qancha deyapsizlar buni endi? Metr kvadratini 650 ming so'mdan 700 ming so'mgacha tayyorlab beryapmiz. 650 mingdan 700 ming so'mgacha tayyorlab beryapmiz. Kraskasi, xizmati hamma yo'q ichida. O'rnatib berishlar. Bo'laveradi. Murojaat qilasizlar. Rangichi, yana rangi bormi yana? Rangimizda 2 xil, 3 xil svetlarimiz bor, xolasi. Shu video davomida ham kletlarimizni o'zlarga ham WhatsApp, Telegramda tashlab qo'yaramiz. Bo'laveradi. Vatandoshlar, murojaat qilasizlar. Yengil akajonlarim, telefon qo'yinglar mana. Xohlagan rangilarni qilib beradi. Ko'rinishi darvozani o'sha polni aka, shvellarlar bilan bezuloq aka. Aloqaga chiqamiz ekrandagi nomerlarga. Boshlayoring aka. Xo'p, akajonlar, sexga keldik hozir biz. Sexga akalar, xudo xolasa mana tayyorlanish jarayonlari polni akalarimiz ishlab yotibdi akalar. Xo'p, Muhiddinaga nima gap akan? Mana sizga aytayotganimda shu ish jarayonida. Aha. Xolasa mana profillarimiz, listlarimiz, ko'rib turganingizda polni bezuloq profillar, bezuloq listlar. Mana do'stlar, ko'rib turibsizlar. Bezuloq, hech qanaqa uloq joyi yo'q mana. Ulangan, netgan joyi yo'q. Hamma yoq cho'tka yiyasin do'stlar, mana. Buni ham tomosha qilishlar mumkin. Bu o'sha mana do'stlar, tayyor bo'lib qolgan bir tomon darvoza akalar. Ko'ringlar. Aha, akam. Dangalab qolgan profillarga misol, fondni buni najalab, simchotga qilib tozalab, aha. Bu yoqda ko'rsatadigan bo'lsam, mana fondni simchotga qilingan holatlarimiz. Mana do'stlar. Profildagi zanglarni, listdagi zanglarni fondni chiqarib tashlab, shpiglovka jarayoniga qaratiladi. Gap yo'q. Ko'rsatdim ki, hozmol list nechili? Listda 1-2 list. 1-2 list. Qalinligi. Mana aka biz aytgan nima narsa, boyagi shakllar o'rtoqlar hech qanaqa shpaklovka emas, hammasi bosma. Ko'rayotgan bo'lsangiz, mana daje kraska ham bunga shpaklovka ham tegmagan holat o'rtoqlar. Mana.
chista hali to'qilganga o'xshab moshin chiqdi. Aytib o'tganimizda faqat shu choklanni o'ziga sutamiz, xolos, mana spekulyatsiyali darvozalarimiz bor. Aha. Faqat shu Ko'rishlaringiz mumkin. Bu tomonda uni tayyor bo'layotgan, bu uje katoyxo kraskagacha bo'lgan aka, bu aka bosqich uje. Burun toqtigacha bo'lgan ish jarayoni fondi hozir tayyor, shu ishimiz. Aha. Endi burun toqtasini sochib, ustidan kraskasini bersa tayyor qilib qolasiz. Agarda zakaz beradiganlar bo'lsa, hammasini shu jarayonlarni bosqichma-bosqich egalariga Telegramdan videolarini jo'natib turaverasiz. Mana kraskaga tayyor bo'lutgan endi. Aha. Sveji. Sveji. Qo'l tegmagan. Qo'l tegmagan. Zanglari ketgandi yo'q, mana profilda. O'zingiz bilan ko'rib turibsiz. Mana do'stlar, xuddi shuni tozalab, simchotka bilan artib, mana shu holatga keltiradi, mana. Ko'ringlar, buni ko'rinishini ko'ringlar. Do'stlar, bu darvozani ko'rinishini ko'ringlar. Qalay akalar, kelaverasizlar, bitta like'ni bosib qo'yinglar akalar. Oh, Muhdin aka, bu qanaqa endi? Bu mana shu sizga aytib o'tganimda Rossiyskiy 18 qalinlikdagi listli darvozamiz. Aha. High tech fason. Orqa tomonini ko'rinishi ekanda bu? Ko'rinishi, endi buni orqa tomonini o'g'irasizlar, mana yonimizdan turib. Mana do'stlar. Bu orqa tomon ko'rinishi akajonlarim high tech fasonda, mana sizlarga oldi tomon ko'rinishi. Bu yo'lda faqat toshning o'ziga shpekulyov qurtiladi xolos. Aha. Ya'ni hozir jilvirlanmagan holat turibdi. Jilvirlanmagan holat turibdi. Bo'laveradi. Shpekulyovkasini tonni jilvirlanmagan holatdagi burun toqqasini sepib, mana tayyor kraskaga qo'yiladi. Voy asal. Mana do'stlar, tayyor holatga keltirilgani. Ko'rishlaringiz mumkin mana. Akajonlarim boyaga high tech fasonni uje gotovi holat aka. Ha. Kofte gullari bilan tayyor holat qabuli. Tayyor holat turibdi. Zamonlar ham o'tib qo'yadi. Ana do'stlar, yap yangi Turetskiy zamon ko'rishlaringiz mumkin. Bazasidan ko'rsatyapmiz akajonlarim, bazasidan kelaverasizlar, mana ish jarayoni ketayotgan joydan. High tech fason do'stlar. Mana bu o'sha orqa tomon listlarning ko'rinishi. Hech qanaqa ulaq-pulaq degan joy yo'q o'rtoqlar, shpaklovkalar yo'q, orqa tomonlarini ham ko'ringlar. Mana ko'rinishi. Hozir bunga yanada aka orqasiga ishlov beriladi, kraskasini sochib, gruntovkalar qilib, moshni qilib bu holatga keltiradi. Mana orqalarini ham ko'rsataymiz sizlarga, mana akalar, orqalar. Xuddi shuni akalar orqalari. Kelaverasizlar. Yesichu degan joyiga. Do'stlar, shu bilan o'zini xolosiga yetyapti videoyimiz. Kelaverasizlar, ekrandagi nomerlarga murojaat qilsanglar do'stlar, akalarimiz Muhtin aka o'zi batafsil ma'lumotni beradi. Katalogni tashlaydi har xillaridan bo'lar. Biz sizlarga dengizdan tomchini ko'rsatdik. Bunaqa fasondan juda ko'p, boshqachasi, ranglari boshqachasi. Kelaverasizlar akalar, bir narsani unutmanglar. Arzon sho'rvan mazasi totimapti akalar. Bo'lganga yarasha bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin akalar. Darvozalarni, mashinalarini qo'li gul ustalarimizdan zakaz qilinglar. Mahmudjondan desalar aka skidkalari bor, dastavkalari tekin, o'rnatib berish tekin o'rtoqlar. Hamma yo'q ichida. Kelaverasizlar.